Bu video O'zbekistondagi barcha Azizbek ismli jigarlar uchun maxsus bo'ladi. Jigar, siz ham Azizbek ismli do'stingiz yoki akangiz bor a? Videoni kommentariyasiga отметка qilib videoni jo'natib qo'ying, xudoylar qo'yib. Xursand bo'lib qoladi-da. Siz ham ismingizga заказ qo'shiq aytib berishimni xohlaysizmi? Hoziroq pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing. Любой mavzuda, любой temaga qo'shiq aytaman. Instagram istoriyalarimni ko'ring-da, любой mavzuga aytib, tagiga qo'shiq egasini отметка qilib berganman. Xuddi shunaqa qilib отметка qilib beraman. Azizbek jigar, siz uchun maxsus. O mani do'stimu, aziz degan do'stimu, o mani do'stimu, aziz degan do'stimu, davralarni to'ldirib o'ynab bering do'stimu, davralarni to'ldirib o'ynab bering do'stimu, o mani akamu, Azizbek degan akamu, o mani akamu, Azizbek degan akamu, davralarni to'ldirib o'ynab bering.